Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Mana kecha bitta video qo'ygandim. Bitta muxlisimiz kommentariy yozgan ekan, nimagadir kommentariy ham ketmayapti. O'shanga bugun ham yana aylanib keldim, kecha shamol bo'luvdi. O'shanga nima shu yerdan javob qo'yaraman degan niyatim bor. Bu Sakata firmasini Pluto degan navi. Mana Xudoga shukr, mana rang olishga ham kelib qopti sarg'ayib. Men o'zimcha ana ba'zi bir joylari ochiqda qolganiga oftobda sarg'aydimikin desam, yo'q, mana soyada turgan palagni ostida turganlari ham sarg'ayishga kelib qopti. Endi urug'ni ishonchli joydan olsangiz har qalay yomon bo'lmaydi shekilli. Mana ular palagini tagida rang olyapti, sarg'ayapti. Endi 90 kunlik oshqovoq deyiluvdi nimasida, shunaqa deb aytilgan. Endi hozir bu 90 kuni men urug'ni haligi kulokka solgan kunimdan hisobmikin yoki ekkan kunimdan? Agar ekkan kunimdan hisob bo'ladigan bo'lsa, bu chamamda 90 kunga ham bormaydi shekilli, pishadi shekilli. Va qarang, rang olyapti-da bu. Rang olyapti, palag mana yopyapti sekin avtalik bilan. Endi kimgadir qiziq bo'lsa, balkim biron bir joyda aytyapman, odashayotgan yerim bo'lsa, maslahat bersanglar yana yaxshi. Mana o'g'lim palag yopyapti-da bularni. O'zi oshqovoqni formasi ham asli nimasini aytgan formaga o'xshayapti. Endi katta kichiklik qanaqa bo'ladi? Yerimi quvvat qanaqa ozuqalar kam, qanaqasi ortiqcha, bunisini men tushunib olmayman. Biron bir odam maslahat bersa, juda yaxshi. Endi mana haligi maydaga boda odam ekan deb o'ylab o'rmanglar, men ham shu yerga kelib dam olaman deyapman-ku. Shunaqa mening ishim. Endi birov ko'rsa, ko'rmasa, meni o'zimga ham bir esdalik bo'lib qoladi-yu. Nima bo'ladi? Endi Xudoyim umrimizni bersa, yanagi dehqonchiliklarga yetib kelsak, ularni ko'rib qayerdadir odashganman. Qayeri qanaqa, yerimda nima kam, qanaqa osh o'g'itlar kerak. Bularni sekin o'rganib olsak kerak. Xo'p, yaxshi qolinglar, hammanglarga omad.